Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Xo'p, zakazlarimizga mana 2 komponentli astarni sepib oldik. Bular barerdan chiqib, yo'llarini yamalib turib, endi hozir jilvillanib barer sepildi 2 komponentli. Ko'rishlar mumkin. Chiroyli qilib, ideal holatda qilib sepdik. Jami 4 ta 1,5 qanotli eshik, bitta 1 qanotli eshigimiz. Bu tarafda yarim tabaqalari. Buni endi bir qator xudo xolasa yubka jilvirda yengillatib turib kraska sepamiz. Kraskadan keyin jemchuk bo'ladi xudo xolasa. Ularni ham video qilib qo'yamiz. Like'larni bosib qo'llab-quvvatlab turib, olovchalar jo'natib tursalar, xudo xolasa cho'tki chiqadi. Mana baqda yana yangi zakazlarimizga MDF'larimizni olib keldik xudo xolasa. 6 kvadratli MDF'larimiz bular. Xudo xolasa ishlarimiz yaxshi ketyapti. Zakazlarimiz bor, ko'p. Kanalimizga kuzatib borlar, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar, like, komment kutib qolamiz.